Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin, ve l'akibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm, hürmetli ve arkadaşlar. Bugünkü sohbetimiz, ilimli yaşlar yurt geleceği degen mavzuda buladı. Albatta, hammamızga malum ki, ötmüşte ham, tarihte ham, kuchli-kuchli eng badavlat o'sha davlatlar ham yoshlarning kelajagiga, yoshlarning ta'lim tarbiyasiga juda katta e'tibor qaratgan. Shu boisdan bugungi kunda O'zbekistonimizda ham juda katta ishlar olib borilmoqda. Shu o'rinda 2020-yil 28-dekabr kuni muhtaram yurtboshimizning Oliy majlisga qilgan murojaatida ham 2021-yilni yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nomlanishligi ham yoshlarga bo'lgan katta e'tiborning bir devorchasidir. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda Tahrim surasining 6-oyatida shunday marhamat qiladiki, "Ey iymon keltirgan zotlar, o'zlaringizni va oila a'zolaringizni yoqilg'isi odamlar va toshlardan bo'lgan o'sha do'zaxdan saqlangizlar" dedi. Bu oyat-i karimani payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam sahobalarga o'qib berdida va sahobalar payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga savol berdilar. "Ya Allohning habibi, biz oila a'zolarimizni do'zaxdan qanday qilib saqlaymiz?" deganda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qildilarki, Allah tabarak ve taala yaxshi ko'rgan narsalarni ularga o'rgatasizlar. Ve Allah tabarak ve taala yomon ko'rgan narsalarni ularga o'rgatib, o'sha yomon ko'radi Allah tabarak ve taala deb ta'lim tarbiya berasizlar dedi. Yana payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladiki, "Ey Allah tabarak ve taala kasbkor qilgan insonni yaxshi ko'radi" dedilar. Albatta, bu kasbkor qilishlik, ilmlik bo'lishlik insonni aziz qiladi. Bu dunyoda ham u oila a'zosiga, jamiyatga, yurtga bir manfaati tegadigan inson bo'ladi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qiladiki, "Ilmni chinmochinda bo'lsa ham egallangizlar" dedi. Albatta, chinmochinda, ya'ni Xitoyda bu diniy ilm yo'q. Albatta, o'sha dini ilm, o'sha yerdagi dini ilm emas, dunyoviy ilm ham bo'lsa ham, bitta hunar bo'lsa ham, chinmochinda bo'lsa ham o'rganib kelinglar degan azizlar. Shunday ekan, albatta bugungi kundagi yoshlarimizga yaratib berayotgan shart-sharoitlar, bu qulayliklardan unumli foydalanib, ertaga farzandlarimizning birinchi o'rinda ota-onasiga, eliga, yurtiga manfaati tegayotgan yutuq bir jismonan baqiyat, ma'naviy sog'lom bo'lishligida hammamizni shu yaratib berayotgan shart-sharoitlardan oqilona foydalanishligimiz zarur bo'ladi. Bu o'rinda juda ko'p ham jismoniy tarbiyaga ham e'tibor qaratilgan, jismoniy baqiyat bo'lishligiga ham bu o'rinda O'zbekistonimizda yoshlar uchun juda katta sharoitlar yaratildi. Bu sharoitlardan oqilona foydalangan yoshlarimiz butun jahonga O'zbekistonni tanitdi va O'zbekistonning bayrog'ini yuqoriga ko'tardi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam shunday marhamat qildilarki, sahobalar savol berdi payg'ambarimizga, "Ya Allohning habibi, bizlarning farzandlarimizda qanday haqqimiz bor?" deganda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, "Albatta, ota o'zining farzandiga yozishni, tomondan o'q otishni, suzishni va halol luqma yedirishlikni ta'lim berishlik" dedilar. Shunday ekan azizlar, bizlar jismonan baquvvat bo'lib, ma'naviy, ruhiy holatda, chiroyli holatda bu odoblardan, bu ilmlardan farzandlarimizni tarbiyalasak, inshaalloh bu farzandlarimiz yurtimiz uchun, vatanimiz uchun, ertaga oilasi uchun bir manfaatli tegayotgan ilmlik, bir yutuq farzand bo'ladi azizlar. Imom Suyuti rahmatullohi alayh o'zining Al-Jami As-Sagir kitobida shunday deb yozadilarki, ilm o'sha
dünya ilmini deyip ahiret ilmini, ahiret ilmini, dünya ilmini unutmaslık lazımdır dedi. Elbette bu dünya ilmi insandı, uşa dünyada izazlı, aburulu buluşlikke, ahiret ilmi ise ahirette bir şerefke erişlikke undaydı azizler. Elbette uşa farzantlarımızdı, dünyavi ilim bilen, dini ilim bilen, çemberçes bağlayan halette ilimlik farzant kısak, inşallah bu farzantlarımız ertege meneşi Uzbekistan'ın güllab yaşnaşlığı için çıraylı bir kısa koşken insanlar buladı. Uşa farzantlarımız ata anasını, uşa ertege yurtunu, mahallesini, bir abrusu, mahalledeki namunali farzantlardan buladı. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şunday merhametlidir ki ata öz farzandiga çiroyli adobdan ko'ra yaxshiroq narsa berilmaydi dedi. Albatta azizlar, farzandlar birinchi o'rinda o'sha ota-onadan, oiladan o'rnak oladi. Ertaga ota-onalarimiz farzandlarimizning barkamol bo'lishligi uchun, farzandlarimizning ilmlik bo'lishligi uchun avvalambor o'sha oiladan ta'lim tarbiyani berib, chiroyli holatda ertaga dini diyanatlı qilib, ilmlik qilib yetiştirse farzandlar ertaga bugungi yaratib bergan şart sharoitlardan aqlini foydalansa, ertangi kunning farzandlari ilmlik, ziyolik, bizlarning ajdodlarimizga munosib Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Az-Zamakhshari, Maturidi, Nasafi, Ibn Sino kabi ertaga bu yurtdan ham shunday ulug' vorislar chiqadi, ulug' insonlar chiqadi va butun jahon bizning eng ulug' O'rta Osiyoda mana shunday O'zbekiston diyori bor. Bu diyordagi farzandlari mana shunday vorislariga munosib farzand bo'ldi deydigan insonlar bo'lishligini Alloh subhanahu va taolo o'zi muyassar eylasin. Allohim yurtimizni tinch, osmonimizni musaffo qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.